اسلام یلدوزی کنالا دنیاگه مکمل نگاه مانا تقوی دیگن نرسه بار رشت دیگن همه ده همه نرسه ده اولچو بار خدا خاخلگن اینچه نماز اخو دمه دیو نمازی هم مقدار بار بیش محل نماز فرس این نفل قصه بوله دی روزه تطور عمر باد دمه دی بر آی روزه حج عمروزه برمده خربانلی بریده برمده طورم قایانه اویز تاق عزیزن که بچه خلوله دیگن نرسه رشت دیگن مقدار بار ده Hozir rashk qilamanda, bashti namozxon va biz eshitayotgan yosh namozxon bir dinga berilgan deymizmi, nima deymiz? Taqvo ushayman deyekanlarda xotinini jinni qilib qo'y deyapti. Uyini aynagidan ko'chaga qarab turganini ko'rib, urib xotinini satrisena qilib qo'yibdi. Namozxon bolani ishi. Nima bu? Nima ayol u zindonband deganimi? Mana safarda Rasululloh alayhissalom Oysha onamizni olib ketayotganlarida Oysha onamiz qolib ketib qolgan bilan bilasizlar shuni Oysha onamiz bu degan Rasululloh alayhissalom safarga olib ketgan bilan ayollarini olib yurgan bilan bir bayramni qo'llarini qo'yib turganlarida Oysha onamiz qo'llariga suyanib shu bayramni tomosha qilganman degan hadislar eshitganmisizlar eshitmagan bo'lsa eshitib olinglar Islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh bizni qo'limizga omonat bo'lib kelgan ayolni kim o'ynatadi kim aylantiradi kim erkalatadi kim kuldiradi kim degan savol erimi Ras, rash, taqvo degan narsani ushlayapsan, bag'ini ham dondirib qo'ying bo'lmasa. Xotini telefon qilsa, ha, yo'q, o'chir ovozingni, taq, bo'ldi qo'ydi. U shirin so'zni qayerdan eshitadi u? 1 yil, 2 yil, 3 yil, 5 yil. Bitta shirin so'z bilan o'sha xotin aldanadi. Bitta shirin so'z bilan bo'ldi xotinni berib qo'yadi o'sha. Nimaga? Chunki ayol erkakdan xohlagan narsani eridan topa olmayaptimi? Kimdadir ko'rsa ketdi o'shanga. Er bo'lib Ha, desa oila qurganiga 12 yil bo'ldi. Bir marta podarka bermagan. Qana er u? Shirin so'z yo'q, erkalatish yo'q, oborib o'ynatib kelish yo'q. Qayna-qaynata burundan par chiqib eshikda turadi. Bu qayna-qaynatalar, ko'zingizni oching, ayting o'g'lingizga bor xotiningni olib, zominga borib kel bir haftaga, men 3 million pulni bording. O'zim bormaganman, siz boring o'zingiz borib keling bo'lmasa birinchi. Bor xotiningni, boyrog'ingiz bo'lsa, bor xotiningni ol, umraga borib keling. Mana shu sohada juda ko'p oilalar qiynalyapti.